Mana yana bitta ishimiz bityapti. Xudo xolasa bitta hisob. Овальный betimiz ham. Ko'rishlaring mumkin. Chotki qilib mehr berilgan. Har bir detaliga. Bu tomonimiz. Mana chotki qilib mehr berildi bu yerga ham. Xudo xolasa chotki. Uyni fasadiga moslab qilib berildi. Balyasina ishlarimizni. Mana qoliplarimiz tayyor. Hop. Keyingi ishga qarab yo'l olamiz endi.